Assalomu alaykum qadrli kitobxonlar. Bugun sizlarga Zomin o'lkasida yashab ijod qilayotgan shoira Donaboyeva Dilbar opa Xolmurodovnaning hayoti va ijodi haqida ma'lumot beramiz. Donaboyeva Dilbar opa Xolmurodovna 1966-yil Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanida o'qituvchi oilasida dunyoga keladi. 1973-yil Baxmal tumanidagi 16-maktabning 1-sinfiga borib, ushbu maktabni 1983-yilda 10-sinfini tamomlagan. 1983-88-yillar O'zbekiston Milliy universitetining O'zbek filologiyasi fakultetini o'qib tamomlagan. 1988-1990-yillarda Abdulla Qahhor uy muzeyida kichik ilmiy xodim, 1990-2000-yillarda 30-maktabda ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi, Dashtobod transport kollejida o'qituvchi bo'lib ishlagan. Keyingi yillarda 16-o'rta maktabda ijodiy targ'ibotchi bo'lib ishlab kelgan. Ijod mahsullari Tongi Shudring nomli she'rlar to'plami 2009-yilda Toshkent nashriyoti tomonidan chop etilgan. Undan keyin esa She'r yozaman Atirgulning yaproqlariga nomli she'riy to'plami 2012-yilda Yangi asr avlodi nashriyoti tomonidan chop etilgan. Qadrli kitobxon, adibamiz Donaboyeva Dilbar opa qalamiga mansub asarlarni o'qishingizni tavsiya qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.